Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Termiz shahrida bir xonali dom sotiladi. 4 etajli domda 3-chi qavatida joylashgan bir xonali uy. Manzil Termiz shahar 5-chi mikrorayonda joylashgan Doktor A klinikasini yonida joylashgan domlardan. Remonti o'rtacha, derazalari akfa qilingan. Narxi 135 million so'm aytilyapti. Murojaat uchun telefon raqami 97lik kod bilan 697 92 92.